tog'am yo'q ekanligini his qilaman, chunki hayotimda juda katta o'rni bor edi tog'amda. Sendan futbolchi chiqmaydi deyishgan. Shu militsiyalarni ko'rib, o'sha his qildi prezident kelishini. Trenerlarimiz ham aytishdi, ko'proq alda 16ning ichiga kirib, baribir yiqitadi deb. Shovqindan Umar Ali nima deyotgani eshitilmadi birinchi menga, chunki u biz xohlagan natijaga erisha olmadik. O'zbekistondan tashqaridagi futbol qanaqa tezligini ko'rdik. Jamoaga yordam bergisi keldi, gol urgisi keldi. Bir borganda o'sha yerda karyeram oxirigacha qolmoqchiman Yevropada. Menimcha eng yaxshi muxlislar Navbahor muxlislari menimcha. Siz yutgan paytingiz hamma qo'llab-quvvatlaydi, o'o deyishadi. Yutqizgan paytingiz faqat yaqinlaringiz oldingizda qoladi. Assalomu alaykum qadrli sport sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislari, Dangal aloqasi navbatdagi son bugungi mehmonimiz, ayni damda o'zbek futbolida trendda bo'lib turgan ukamiz, yosh iqtidorli futbolchi Abbosbek Fayzullayev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, avvaldan bor. Rahmat Abbosbek, taklifimizga yo'q demay kelganingiz uchun rahmat. Sizga ham taklif uchun katta rahmat. Shuni bilan sayt o'tib ketish kerak, Abbosbek bilan kelishishimiz ancha oldin bo'ldi. Qancha jahon chempionatidan oldin kelishgan edik. Jahon chempionatidan. Va undan keyin shu aytilgan vaqtga aytilgan joyga yetib keldilar. Qat'iyat uchun, lafz uchun rahmat. Tayyor bo'lsangiz, savollar berish boshlaymiz. Tayyormiz. Sizni hamma taniydi, lekin yaqindan tanidim. Shuning uchun keling, nechinchi yil qanday oilada tavallud topganingiz haqida gapirib bersangiz, suhbatimiz boshida, keyin bu yog'ini futbol bo'lib olamiz. Men Sirdaryo viloyati, Sayxunobod tumani, Sahoz Guliston qishlog'idan men o'zim 2003 yilda tug'ilganman. Oddiy oilada tug'ilganman. Dadam apteker, oyim uy bekasi va ikkita ukam va bitta opacham bor. Oilada 6 ta farzandmiz. 6 kishimiz. 6 kishi. To'g'ri. Bu narsa to'g'ri aytdingiz, lekin futboldagi Abbosbek Fayzullayev haqida gap ketarkan, doim tog'ingiz bilan eslanasiz. Nima uchun? Tog'ingizning sizga futbolchilik faoliyatingizdagi qanday roli bor? Bir boshdan so'zlab bersangiz. Futbolga paxtakorga kelishimning asosiy sababchilaridan biri bu tog'am hisoblanadi. 2012 yildan beri tog'amda oilasida katta bo'lganman. Tog'am paxtakorga olib kelgan va hozirgacha tog'amda oilasi bilan yashayman. Tog'am bu hayotimdagi eng muhim odamlardan bittasi, chunki shu darajagacha kelishimga eng asosiy sababchilardan bittasi tog'am. Yoshligimdan to hayot bo'lgunlarigacha qadar katta qilganlar, o'zlari qarab, o'zlari yordam berganlar. Ya'ni xos bilanmaslar. Yo'q, afsuski 2 yil oldin vafot etganlar. Aynan mana shu so'nggi 2 yil ichida o'zbek futboli sizni tanidi, Abbosbek Fayzullayevni bildi va aynan mana shu joylarini ko'rmagan alam qilsa kerak menimcha. Yoshligimda tog'am bitta ham o'yinimga kelmagan. Chunki uning sababi bor, aytganlar. Men o'yinga borib ko'rishga arzigulik darajaga chiqqan payting o'yinga boraman deganlar. Lekin men nasib qilmadi. Lekin har o'yin tribunaga qarab qo'yaman. Tog'amni tribunadan izlayman. Chunki bu tribunada tog'am kelib ko'rishi mancha orzu bo'lib qoldi. Tog'ingizni yo'q ekanligini his qilasizmi yoki farzandlari hozir his qildirishga yo'l qo'yishmayapti bu narsada? Ba'bir tog'am yo'q ekanligini his qilaman, chunki hayotimda juda katta o'rni bor edi tog'amda. Ikkinchi otam. Chunki yoshligimdan juda katta yordam berganlar. Lekin hozir o'g'illari ham juda katta yordam berishyapti. O'rnini his qildirishga uncha katta yo'l qo'ymayapti. Futbol haqida gap ketarkan, siz juda ham jussasi kichkina, juda ham nimjon, ozg'ingina bola bo'lgansiz. Juda ko'plab yoshlikdagi murabbiylaringiz aynan mana shu jismoniy holatingiz sababli sizdan futbolchi chiqmasligini aytgan ekan bir necha marotaba. Bu narsa ruhan sindirib qo'ymaganmi? Ha, bu gaplarni juda ko'p aytishgan, chunki sen bo'ying kichkina, kichkina, kichkina bo'lganman.
senden futbolchi chiqmaydi deyishgan. Lekin men o'zim har doim o'zimga ishonganman. Chunki o'zimdan o'yinimni bilaman qanaqaligini, o'zimdan qanaqa futbolchi chiqishini ham ko'rib turardim kelajakda. O'shanga har doim o'zimga ishonganman. Va bir soniya ham shubha qilmagansiz. Yo'q. Hech qachon shubha qilmaganman. Gap yo'q. Mana 2022-yilda sizni o'zbek futbolidagi o'sha Golden Boy sovrini bilan taqdirlashdi. Yilning eng yaxshi yosh futbolchisi sifatida. O'sha sovrinni adashmasam Mirzo Qosimovning qo'lidan qabul qilib olganingiz. O'ylaganmidingiz 23-yilda shu qadar 23-yilda shu qadar furor ko'tarishingizni taxmin qilganmidingiz? Bilardingiz musobaqa bo'ladi, bilardingiz yurtimizda bo'ladi. 2023-yilda orziqulik bilan kutdim, chunki eng muhim turnirlardan bittasi Osiyo chempionati. Agar unda jahon chempionati yo'llanmasin qo'lga kiritsak, jahon chempionatiga chiqardik. Bu jahon chempionati endi bilasiz, u eng futbolist orzu qiladigan turnirdan bittasi. Orziqulik bilan kutdim, tayyorlandim, juda qattiq tayyorlandim, fizik jihatdan ham. Va lekin bilib turdim, xudo xohlasa, agar Osiyo chempionatida yaxshi o'ynasam ancha furor ko'tarishim. Musobaqa avvalida siz shu Paxtakorda 10-15 daqiqada zaxiradan tushib turadigan teenager futbolchisiz. Siz iqtidorli ekanligingizni bilishardi, lekin sizni futbolchi sifatida ba'zi o'zbek xalqi aynan o'sha Osiyo chempionatida kashf etdi. Bu Osiyo chempionatini bunaqangi yuqori darajada o'tkazish uchun alohida mashg'ulotlar o'tkazdingizmi yoki bu hammasi xarakter evaziga bo'ldimi? Ya'ni siz maydonda 2 kishini o'rniga yugurdingiz butun o'yin davomida. Sezon boshi. Musobaqa davomida deylik. Sezon boshlanishidan oldin dam payti o'z ustimda ishladim. Va Paxtakor bilan zibor payti juda yaxshi mashg'ulot olib bordik. Ukrainalik fizik trenerimiz bor, juda katta nagruzka berdi va bu mana Osiyo chempionatida juda katta yordam berdi. Mana juda ham ko'plab murabbiylar, mutaxassislar, jurnalistlar O'zbekiston U20 jamoasini Osiyo chempionatidagi o'yinini har xil qabul qildi. Adashmasam 3ta yo 4ta gol urdinglar bor edi. Butun o'yin musobaqa davomida, lekin yakunda chempionlik bo'ldi. Juda ham yaxshi himoyalanib, ya'ni pragmatik futbol o'ynadik. Nima demoqchiman? Aynan bu uslubdagi futbolda o'zingizni qanaqa his qildingiz? Chunki Paxtakorda baribir dominant futbol o'ynaladi. Paxtakor baribir birinchi planda o'ynaydi. Bu umuman qarama-qarshi teoriya asosida tuzilgan jamoa. To'g'ri, Paxtakor ko'proq hujum qilib o'ynaydigan jamoa, lekin terma jamoada 2 yildan beri bu terma jamoa yig'ilganiga 2 yil bo'ldi. Ko'plab zborlarda qatnashdik, sekin-sekin o'rganib, mana oxiri natija berdi. Futbolda asosiysi natija deb o'ylayman. Chunki natija esda qoladi. Mana shu savolni juda bergim kelgandi. Mana bugungi nasib bo'lgan ekan. Avstraliya bilan o'yin, jahon chempionati yo'llanmasi tikilgan, liq to'la stadion. Shaxsan men o'zimdan odamlar bilan, o'zimizni qarindosh-urug'lar bilan o'yinni stadiondan ko'rdim, chiptani sotib olib. O'sha o'yin tugashiga juda oz vaqt qolganda gol o'tkazib yubordik. Nima keldi o'sha payt xayolingizga? Bittada o'tib ketgandir jahon chempionati, chempionlik hammasi. Juda vaqt kam edi, Avstraliya yaxshi o'ynayotgan edi. Ustunlik yo'q edi 50-ga edi. Nimani o'yladingiz o'sha paytda? Baribir gol o'tkazgandan keyin shuncha qilgan mehnat ko'z oldingizdan o'tib ketadi, chunki hamma trenirovkalar, hamma zborlar mana shu jahon chempionatiga chiqish uchun edi. Lekin o'zimizda kuch topa oldik, ko'rgan bo'lsangiz. Tezda javob qaytarganimiz biz uchun ancha qo'l keldi. Ruhiy tomondan. Ruhiy tomondan. Mana keyin Janubiy Koreya bilan o'yin. Janubiy Koreyani hamma musobaqa favoriti deb aytdi, keyinchalik Janubiy Koreya buni jahon chempionatida ham isbotladi, haqiqatan kuchli ekanligini. Va biz Janubiy Koreyani futboldan boshqa omillar evaziga yutdik deb shaxsan men hisoblayman. Ya'ni ruhiy holat, juda kuchli ishtiyoq va maydondagi muxlislarni qo'llab-quvvatlash. Qaysi biri ko'proq yordam berdi mana shu 3 ta elementdan Janubiy Koreya bilan o'yinda? Ruhiy holat va muxlislarni qo'llab-quvvatlash deb o'ylayman, chunki ular dovdirab qoldi maydonda. Buncha muxlisdan ko'rgandan keyin. Yo, biz уже birinchi o'yindan keyin уже ko'nikib ketdik. Bu bizga naborot kuch berdi. Bizni jamoada ruhiyat ancha kuchli edi. Xarakter evaziga deyarli hamma o'yinda g'alaba qozondi. O'sha U20 jamoamizni bo'ladi o'zi maydonda futbol tilida aytganda vajaklari bo'ladi har bir jamoani. U20 jamoamizdagi vajaklar kim? Aynan ruhiy holatga javob beradigan futbolchilar bilan o'tirib gaplashadigan. Ya'ni o'zingizlarni oraladi. Haqiqiy lider kapitanimiz Umar Al-Rahmonaliyev. Bolalar bilan suhbatlashadi ham,
maydonda ham ko'rsangiz, eng ko'p yuguradigan o'yinchi. Jamoaga juda ham katta yordam beradi. Jamoa lideri menimcha Umar Adrahman Aliyev deb. Iroq bilan finalni kutganmidingiz? Iroqning chiqishini, ya'ni finalni. Iroq bilan finalni kutmadim, lekin ular gruppadan chiqqandan keyin bitta mehmonxonada turardi. O'yinchilari bilan gaplashganimda, xudo xohlasa finalda birga ko'rishamiz degan gapini eslab qolardi. Mana nasib qilgan ekan. Iroq bilan finalda tushdik. Final o'yiniga biroz ko'proq to'xtalamiz. Rozi bo'lasiz. Finalda yurt boshimiz keldi. Juda ham katta ajotaj bo'ldi. Dahshat. Maysoyning so'nggi 10 yil ichida eng katta futbol voqealaridan biri bo'ldi. Hamma sizlarga qarab turdi, butun O'zbekiston, qo'shni respublikalardan yurt boshimiz kelishini bilarmidingiz yoki bu surpriz bo'ldi? O'ynadi. Prezidentimiz kelishini eshitgan edik, lekin aniq emas edi u. Kelishlari mumkin deb eshitdik, lekin uje mehmonxonadan chiqib stadionga borib turgan paytimiz uje militsiyalarni ko'rib, uje his qildik prezident kelishini. Biz prezidentimiz kelganini qachon bildik? O'yin payti, uje o'ynab o'yin boshlanganidan keyin tepaga bir qaraganimda prezidentimiz o'tirgan ekan. Nima his qildingiz? Faqat yutishimiz kerakligini his qildim. Ya'ni orqaga yo'l yo'q edi. O'sha final bitta yo'l bor, faqat yutish kerak. Keling, futbol sifatida savol. Finaldagi epizodni menimcha ishladingiz penaltini. U endi aldabotmoqchi emas edingiz, u shunchaki penalti ishlash uchun kirilgan edi, jarimachasi chiqdi. O'sha epizod deysizmi? Endi penalti ishlash uchun emas, lekin aldash uchun bordim, lekin oxir oqibat yiqitishini bilardim qaysidir moment. Chunki o'yinni boshidan sal qattiqroq o'ynashdi. Trenerlarimiz ham aytishdi, ko'proq alda, 16ning ichiga kirib, baribir yiqitadi deb. Oxir-oxiri. Va oxiri yiqitdi. Xo'p, penalti tepkis keldimi o'sha paytda? Keldi. Yo'q, mana bundan qanaqa kelishib oldi bu narsani? Ya men penaltini kelishib bo'lganmi deydi. Chunki standart vaziyatda ham Suriya bilan o'yinda juda ko'p standart vaziyatlarda kelaylik turasa to'p oldi va avval husr ba'zisiz, ba'zi Umar Ali tepadi. Shuni qanaqa kelishib olasiz? O'sha penaltini qanaqa kelishib oldingiz? Chunki sizga ham juda tepkis keldi penaltini. Men yiqitgandan keyin hozgina yotib qoldim. Keyin turganimdan keyin qarasam, Polat bilan Umar Ali ikkalasi kelishib turgan ekan. Mayli kim uverin bo'lsa tep. Asosiysi bu yoqda g'alaba qozonishimiz edi. Kim tepadi u muhim emas edi. Xo'p, Suriya bilan o'yindagi jarima zarbasichi, unda lekin ancha talashib turdi bekkeni. Yo'q, unda talashmadi. Nima suhbat bo'ldi shu yerda? Qanaqa bo'ldi? Shovqindan Umar Ali nima deyotgani eshitilmadi birinchi menga, chunki u o'sha rozigrish bor edi. O'shani qilamiz deb aytib turdi. Boshida eshitilmadi. O'shanga so'radim, nima qilamiz deb. O'shancha shunaqa deb tuyuldi menimcha. Talashib turganga o'xshab. Lekin u yoqdan muxlislarning shovqini bir-birimizni gapirimizni eshitmadi. Biz jahon chempionati boshlanishi avvalida birinchi o'yinni o'zida butun dunyo sizlarni tomosha qildi. Mezbonga qarshi, Argentinaga qarshi liq to'la stadionda ochilish o'yini edi bu. Yaxshi boshladi-yu, keyin nima bo'ldi Argentina bilan o'yinda? Yaxshi boshladi bo'lmasa, yaxshi o'ynab turdi deb. Argentina bilan menimcha eng yaxshi o'yinlarimizdan bittasi bo'ldi. Jahon chempionatidagi, chunki juda ham yaxshi qarshilik ko'rsatdi Argentina. Hamma Argentina dedi. Lekin baribir biz o'zimizga ham ishonardik, chunki biz unaqa jamoalar bilan jahon chempionatidan oldin ham o'ynagandik. Hammasiga yaxshi qarshilik ko'rsatdik. Argentina, Uruguay, Braziliya. Va bilardik, juda kuchimiz yetishini ularga. O'yinga yutmoqchi bo'lib tushdik. Ko'rgan bo'lsanglar, boshidan biz ham ataka qildik. Faqat vaziyatlardan foydalanishda oqsaydik. Menimcha shu pand berdi. Xo'p, mana birinchi o'yinda bunaqa, ikkinchi o'yinda keyin yana darvozabonimiz qo'pol xato qildi. O'zimdan Otabek Boymurodov bilan siz ko'p birga yurasiz, bir jamoa a'zosisiz. Juda ko'p birga ko'raman sizlarni, suratlarda ham, Instagramda ham. Otabekga nima bo'ldi jahon chempionatida? Siz do'st sifatida tashqaridan kuzatgan inson sifatida, vaholanki Osiyo chempionatidan keyin u super yulduz edi.
muhabbetten nefret ki bir kadem degende Jahon Chempionatining ikkita o'yinidan keyin otobi atrofida shu qadar ko'p hayt ko'payib ketdiki, hatto 3-chi o'yinda darvozabonni tushirishmadi ham asos tarkibda. Nima bo'ldi bu otobiga shu ikkita o'yinda? Startda ikkita o'yinda. Endi futbolist hayotida ko'tariladigan, ichadigan moment bo'ladi. Bu normal holatda bo'layman. Lekin Otabek juda ham yaxshi darvozabon, yaxshi inson, inson sifatida ham juda yaxshi. U bilan do'stmiz. Menimcha o'yin amaliyotisiz qolgani sal pand berdi. Qo'shilaman fikringizga. Biz ham bu haqida o'zbekcha futbolda aytgan edik. O'sha hayitlar mana shu ikkinchi o'yindagi atrofda juda ko'p negativ energiya ko'payib ketdi jamoamiz atrofida. Ko'ringan tanqid qildi. Bular o'ynamay qo'ydi, bular buni ko'tarib ketdi, mashina oldi bo'ldi. Bancha o'qigansiz o'zingiz. Bu narsa qanaqa yengib o'tdingiz 3-chi o'yinga? Siz vaholanki sizlarning yoshingizda buncha hayotni uncha ko'tara olmaydi. O'yinlardan keyin umuman kommentariya ham o'qimadi. Lekin bilardingiz, kim sizni maqtamayotganini. Uni his qilib turardi. O'sha yomon kommentariyani yaxshi kommentariyaga o'zgartirish uchun ham borimizni berdi. Yo'q, u unaqa bola emas. Juda yaxshi xarakterga ega, bosimni yengib o'ta oladigan bola. Ha, shunisi uchun respekt. 3-chi o'yinda vaziyatni o'ngladingiz, g'alaba qozondingiz. Keyin Isroil bilan boy aytganingizdek, vaziyatlardan foydalanmaganimiz boshimizni yedi. Umuman Abbos Fayzullayev uchun jahon chempionati kutilganidek o'tdimi, kutilgandan pastroqmi yoki umuman o'xshaladi deb hisoblaysizmi? Birinchi jahon chempionati. Birinchi jahon chempionati o'rtacha darajada o'tdi deb o'ylayman. Chunki biz xohlagan natijaga erisha olmadik. Chunki o'zimizni kuchimizni bilardik. Jahon chempionatidan oldin kamida yarim finalga yetib bormoqchi edik. Lekin jahon chempionatida o'ynaganimizdan xursandmiz. Bizga juda ham katta tajriba bo'ldi. Yevropa futboli, O'zbekistondan tashqaridagi futbol qanaqa tezligini ko'rdi. Shu jahon chempionatida siz o'rgangan 3ta eng yaxshi narsa nima bo'ldi? Tezlik, vaziyatlardan foydalanish va qachon tempni ko'tarib tushishini nazorat qilish o'yinda. Shunday savol beraman, faqat to'g'ri javob berasiz. Chunki joy kelsa yigitlarga ham beraman. Jahon chempionati yakunlangandan so'ng futbol mutaxassislarida ham, muxlislarida ham juda ham katta qismida 120 jamoamizdagi ayrim futbolchilar o'zi uchun o'ynadi, skautlarni e'tiborini tortish uchun o'ynadi, shuncha o'yini chiqmadi degan gap-so'zlar paydo bo'ldi. Hatto bitta ikkita futbolchiga nisbatan juda ham kuchli hayt bo'lganda ular asos tarkibga tushmayam qoldi keyingi o'yinlarda. Vaholanki ular asos tarkib futbolchilari edi. Sizni fikringiz qanaqa bu vaziyat? Siz ichkaridan ko'rdingiz bu. O'sha Argentinada bo'lgan bir oy vaqt davomida ichkarida ko'rdingiz. Nima bo'lgan? Siz yaxshiroq bilasiz. Endi o'zini o'ylab o'ynadi degan fikrga qo'shilmayman, chunki u yoqda jamoa uchun o'ynaydi hamma. Osiyo chempionatida ham ko'rdinglar. Nega unda bizga tashqaridan shunaqa ko'rindi? Endi hammaning o'zini fikri bor. Masalan, siz shunaqa deb o'ylashingiz mumkin, men boshqacha deb o'ylashim mumkin. Lekin men unaqa deb o'ylamayman, shu ular o'zini o'ylab o'ynadi. Va ular ham jamoa uchun o'ynadi, jamoaga yordam bergisi keldi. Golurgisi keldi. Napad hujumchi baribir o'ziga olish kerak o'yinni. 16 ga yaqinlashganda baribir hujumchi o'ziga o'yinda olmasa, jamoaga qiyin bo'ladi. Xo'p, mana sizlarni millat qahramoni sifatida kuzatdik jahon chempionatiga va Toshkentga qaytib chiqilganingizda aeroportga hech kim chiqmadi. Fikringiz bu narsa, bu narsa. O'zi hayotda ham xuddi shunaqa. Siz yutgan paytingiz hamma qo'llab-quvvatlaydi, o deyishadi. Yutqizgan paytingiz faqat yaqinlaringiz oldingizda qoladi. To'g'ri. To'g'ri qabul qilamiz. Qafa emassizmi? Yo'q. Mashhur ekanligingizni nimada his qilyapsiz va bu sizga qo'shimcha daromad olib keldimi? Yo'q, qo'shimcha hech qanaqa daromad olib kelmadim. Mashhurlikni endi odamlar ko'chada yurganda yoki o'yinda ismingizni baqirganda his qilasiz. Va bu yoqimli baribir. Chunki yoshlikdan
shu uchun intilgansiz, lekin bu hali yetarli emas. Siz jumu hali yetarli emas? Yo'q. Xo'p, Abbos Fayzullayev o'zini 5 yildan so'ng qayerda ko'ryapti? 5 yildan so'ng Yevropa top 5 chempionatida top klubida. Xudo xohlasa nasib qilsa. O'z o'yin uslubingizni kuchli beshlikdagi qaysi chempionatga mos keladi deb hisoblaysiz? Ispaniyaga mos keladi deb hisoblayman. Tezkor, texnikaga tayangan. Yomon emas. Niyat qilamiz 5 yildan keyin balki mana shu joyini qirqib turib, Abbos haq edi deb chiqaramiz balki. Xudo xohlasa inshaalloh. Terma jamoada deb yutqildingiz. Sirechka Katanya sizni chaqirdi. Umuman terma jamoadagi atmosfera, terma jamoaning shukuhi sizda qanaqa taassurot qoldirdi? Bir terma jamoa baribir o'z nomi bilan terma jamoa. Vatanimizda eng nima desa bo'ladi? Eng katta jamoasi. Bosh jamoasi. Hamma terma jamoamizni kuzatadi, qo'llab-quvvatlaydi. Va bir bundan juda ham xursand bo'ldim. Birinchi eshitganimda, chaqirishganida. Chunki yoshligimdan terma jamoada o'ynashni orzu qilganman. Va chaqirishgan ekan, juda ham xursand bo'ldim. Debyut o'yin, debyut hayajon. Eron bilan o'yinda stadion sizni ismingizni chaqirib maydonga tushirishini so'radi murabbiydan. Ikkinchi bo'limda yutqizib turdik. Men o'yin aynan o'sha vaziyatda stadion sizni chaqirayotganda, siz yaqinroq joyda turib turganda reaksiyangizni kuzatdim. Bitta xursand bo'ldingiz, keyin bitta jiddiy bo'ldingiz, keyin xuddi hech narsa bo'lmaganda e'tibor qilmay qo'ydingiz. Nimalar o'sha paytda ichingizdan o'tib ketdi? Baba birinchi eshitganingizda sal hayajonlanasiz, chunki butun stadion 34 mingta odam ismingizni baqirib turganda boshida hayajon bo'ldi, lekin keyin e'tibor bermaslikka harakat qildim, chunki bor konsentratsiya o'yinda edi. Agar hozir o'yinga tushib o'yna olmasam, xuddi shu odamlar negativ fikr bildirishlari ham mumkin edi. O'sha fikr bo'lmasligi uchun konsentratsiyani yo'qotmaslikka harakat qildim. Sizga ham takliflar bo'ldi RPLdan, lekin adashmasam 3 ta taklif rad etdingiz RPLdan tushib. Men boshqa yo'lda tanlamoqchiman, to'g'risini aytsam. Chunki Rossiya chempionati va o'yin usti bunga ham fizik holatimga ham uncha mos tushmaydi deb o'ylayman. Endi qaysi chempionatga o'tishim, xudo xohlasa nasib bo'lsa, o'tgan paytim bilasiz. Yo'q, qisman hozir bilasiz qaysi jamoaga o'tishingizni. Yo'q. Qaysi chempionatga o'tishingiz uchun? Yo'q. Kelajak harakat vektoringiz qanaqa, rejalaringiz? Qanday qilib kuchli beshlikka yetib olmoqchisiz? Biror bir rejangiz bormi bu narsa borasida? Yoki qayerda o'ynaysiz ham o'zingizni yaxshi ko'rsatish kuchli jamoada o'ynash uchun yetarli bo'ladi deb hisoblaysizmi? Yoshligimdan reja qilib kelganman baribir. Tayyor bo'lgan vaqtim boshqa chempionatga ko'chib o'tish va u chempionatda birinchi sraza unaqa top 5 chempionatga ko'chib o'tish niyatim ham yo'q. Chunki u yoqqa baribir tayyor bo'lib borish kerak va bir borganda o'sha yerda karyeram oxirigacha qolmoqchiman Yevropada. Borib qaytib kelgandan ko'ra menimcha birinchi sal top 5 chempion moslash uchun top 5 dan sal kuchsizroq chempionatga o'tib Belgiya, Gollandiya, Avstriya, Portugaliya shunaqa chempionatlarga borib moslashmoqchiman. Siz ingliz tilini yaxshi bilasiz. Necha yilda o'zlashtirdingiz shuni? Ingliz tilini 4 oy. 4 oy borganman, qatnaganman. Bundan tashqari tog'am inglizchani bilardilar. Va tog'am oilasida o'g'illari ham inglizchani bilishadi. Va tog'am aytgan, agar Yevropada top klublarda o'ynamoqchi bo'lsang, ingliz tilini o'rganishing shart deb maslahat berganlar. Shundan keyin ingliz tilini o'rganganman. Hozir bemalol erkin so'zlasha olasiz. Da, so'zlasha olaman. Hozir aynan o'sha ingliz tilini yana ham chuqurlashtirish ustida ishlayapsizmi yoki vaqtingiz bo'lmayaptimi? Men ishlayapman. Vaqtim bo'lganda uyda akalarim bilan ko'pincha inglizchada gaplashamiz. Qancha muddat ichida sizni biz legioner maqomida ko'rishimiz mumkin? Yana qancha qoldi taxminingiz? Rejangizni. Mayli, jamoani aytmang. Taxminan qanchadan so'ng sizni biz legioner sifatida taqdim etishimiz mumkin bo'lsa? Hozir Paxtakor bilan shartnomam bor va buni hurmat qilaman, chunki Paxtakorda yoshligimdan o'sganman. Paxtakor juda ham hurmat qilaman. Lekin
agar o'zimda tayyor deb bilsam legioner bo'lishga o'sha vaqtda jamoa almashtirishga tayyorman. Hozircha. Hozir endi bunday his qilyapsan tayyor. Ayni damda his qilyapman. Lekin nima bo'ladi? Futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Endi bu yog'i nasib qilgani bo'ladi. Baxtakordagi kelajagingizni kim belgilaydi? Karyeringizni davomi borasida yuzaga kelgan savollarni kim hal qiladi? O'zingiz, atrofingizdagilar, asosiy so'zni kim aytadi karyeringizdagi? Karyeramdagi asosiy so'z baribir o'zim aytaman. Lekin jamoam bilan maslahatlashgan holda jamoamni rozi qilib, agar legioner bo'lmoqchi bo'lsam ham avvalambor jamoam bilan maslahatlashaman, agar ular ham rozi bo'lsa keyin ketaman. Superliga klublari orasida qaysi jamoaning o'yin uslubi ko'proq yoqadi sizga? Paxtakordan tashqari. Paxtakordan tashqari Nasaf va Olimpik shamosi. Nimaga? Hujumkor o'yin, pressing va juda ham tartibli o'yin o'ynashadi. Superliga klublarini muxlislar orasida qaysi birini eng yaxshi ko'rasiz? Oldida o'ynashni muxlislar orasida. Menimcha eng yaxshi muxlislar Navbahor muxlislari menimcha. Paxtakorni yaxshi ko'rsa-da ular. Ya, to'liq stadion to'ladi. Baribir to'liq stadionda o'ynash har bir futbolchi uchun juda ham yoqimli bo'ladi. Qo'shimcha kuch beradi baribir. Vaholanki, raqib jamoa muxlislari bo'lsa ham. Raqib jamoa muxlislari bo'lsa ham. Lekin baribir menimcha birinchi o'rinda Paxtakor muxlislari turadi. Javohir aka boshlig'idan. Javohir aka boshlig'i. Ishda eng katta qiyinchilik nima futbolchi hayotida? Juda ham tig'iz grafik. Keyin jarohatlar va qiyin mashg'ulotlar. Og'ir mashg'ulotlar jismoniy. Endi aniq amalga oshmaydigan arzonimiz bormi? Tog'amni stadionda ko'rmasdik. Ota-onangizga loyiq farzandman deb hisoblaysizmi? Loyiq farzand bo'lishga intilyapman. Hozircha loyiqmisiz, loyiq emasmisiz? Hozir uni ota-onamdan so'rash kerak. Siz shaxsiy fikringiz? Menimcha loyiq. Hech maqtanishga bo'lmaydi. Barselona kerak. Barselona. Yoshlidi. Barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbolchisi kim? Barcha zamonlardagi eng kuchli o'zbek futbolchisi Ancho Mirjalol Qosimov. Futboldagi kumiringiz kim? Lionel Messi. Bir oylik daromadingiz 20 million so'mdan ko'pmi kammi? Kamni to'g'ri, 20 million. Ya, bunaqa savol bermasangiz bo'lardi. Qanday insonlarda ehtiyot bo'lish kerak deb hisoblaysiz? 200 damachi. Sizda oldingizda boshqacha, sizdan uzoqda boshqacha. Xo'p, futbolchining do'sti bo'ladimi? Futbolistda do'sti rejimda bo'ladi. Katanets yoki Kapadze? Bittasi. Kapadze. Kuchli. Shatskix yoki Ravshan Haydarov? Ikkalasi. Bu oxirgi sizga berilgan imkoniyat. So'nggi savol. Kuch nimada deb hisoblaysiz? Kuch. Kuch aqlda o'zini tiyib turishda. Ya'ni masalan, disiplina deb hisoblayman. Chunki tanlov o'zini tiyib turish, tanlovni his qilasiz. Dangalama, evaz qilgan insonlar bo'ldi. Abbos, bey rahmat tashrif uchun. To'g'risini aytaman, bugun suhbatga tayyorlanayotgan paytimda 19 yoshli ukam bilan bunaqa teran fikrlashingizni, 19 yoshda bunaqa keng mulohaza qilishingizni kutmagan edim. Meni hayron qoldirdingiz, xuddi maydonni hayron qoldirgandek. Men xohlardimki, kelajakda ham xuddi maydonda bo'lgani kabi tafakkur
tafakkur deyem, bilim deyem, fikirləş doğrayacağım. Daim acilərib dursun, işləriniz geri vaç qoyacağım. Qaysi çempionatki yol asacağım, biz sizin müxlisliyi xalamız. Sonra söz olunadır, sportsuz sayt kuzatılışlarına tereklər sözü baxalım. Sportsuz sayt kuzatılışlarına omad tilab qolaman. Sportsuzni kuzatinglar. Sizga intervyuga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Katta rahmat. Mashhur bo'lmoq